Şu payt birden Kadir onun başkaça tavuşunu eşitip kaldı. Sen cuhudbatça bu yerde nima kılıp yürüpsen? Anıkrağı nima kılıp türüpsen? Senin kesafetin miydi bu? Kim? Men mi? Men özbeyman, dedi saftan biri. Bu tavuşunu Kadir tanıdı. Bu Mordexay idi. Ah beçara kolge tüştü deyip egilip karadı. Mordexay'nin yüzü de kan kalmagan. Aldın geçik. Buyurdu Ali Naim Xan. U Kadir kütkenden kören tetik görünerdi. Nece yalgın yaparsan? Kanı menge kara? Ali Naim Xan onun közüden, sersakal yüzden bir narsa uku badatken kişidik sinçiklep karadı. Kegin nimi üçündür ayağıge, yırtık şinelinin küygen yerge köz taşladı. Özbeyliğini nimi bilen ispat kılasan? Mordexay bunday saval kaçanlardır berilişini kütmegenden mi, yoki cevap kaytarışke acizligiden mi, yelkesini kıstı. Acaplandı. Közünü mıldırlattı. Yok, sen cuhudsan, cuhudliğin közünden görünüp durupdu, dedi kat'i hükümdik Ali Naim Xan. Bu hükmünün nemis ofitserge yetkazmakçı bolgendik, arkasıge buruluşu bilen Kadir. Men onu taniman efendim, dedi. Efendim sözü kulağıya kuş eştirgen Ali Naim Xan yüzü de tabassum yayıldı, Kadir'e yüzünü uyurdu. Cuhudligi doğru mu? Yok. Men u bilen bir mektepte okuyen ben. Özbek, ismi Mardan. Ali Naim Xan'ın birden kulağı salındı. U işanmadı. Bunu sezgen Kadir yana tasdikladı. Rast. Hech kim legioniga xohish bildirmay turgan shunday nozik bir paytda o'zimniki to'g'ri deb yojlik qilishni o'rinsiz bilgan Ali Naim Xan bir isqirt asirning guvohligiga ishonib qo'ya qolishni ham istamas edi. Bu o'ta soddalik bo'lar edi. Shuning uchun u yana bir isbot talab qildi. Qani, o'zbek bo'lsang, musulmonligingga kalima keltir. Kalima nimaligini umrida eshitmagan Mordexay yana hayron bo'ldi. Uning bu mushkulni yana Qodirning o'zi yengillashtirdi. Afandim, biz yoshlardan kim kalimani biladi? Kim o'qitdi-yu, kim o'qitgani qo'yardi? Nahotki shuni bilmasalar. Ali Naim Xan bo'shashib tushdi. Axir Turkistonda diniy maktablar bekitilgan-ku. Bu yigitning gapida jon bor. Agar kalimaga qarab ajratadigan bo'lsangiz, meni ham o'zbek demasligingiz mumkin. Yana isbotini chuqurlashtirdi Qodir. Lekin musulmon shunos Ali Naim Xan Qodirni o'zbek demaslikka hech qanday asosi yo'q edi. Chunki Qodir talaffuzidan tortib qosh ko'zi, yurish turishigacha quyib qo'ygan o'zbek edi. Qodir yengdim. Endi nima vaj topar ekan deb turgan edi, lagerning darvozasi daranglab ochilib, ichkariga yuk mashinasi kirdi. Ustida 3-4 ta asir askarlar, ular yonida va kabinkada 3 ta nemis avtomatchisi. Mashina safdan sal narida to'xtadi. Hammaning ko'zi mashinada edi. Qodir ularga qaradi. Qaradi-yu, hang-mang bo'lib qoldi. Asirning biri Mirsalim. Uning sevgilisi Azizaxonning dadasi Mirsalim edi. Bu ham asir tushibdi da, deb ajablangunicha bo'lmay, Ali Naim Xan bitta o'zi saf oldida hamon tumshayib turgan chinoq asirni mashinaga chiqishga buyurdi. Ana shunda Qodir mashinadagilar kimligini tushunib, o'z ko'zlariga ishonmadi. Nahotki, ko'kragiga mushtlab yurgan qizil Mirsalim xoinlikka rozilik bildirgan bo'lsa. Yo'q, ehtimol adashayotgandirman. Odam odamga o'xshashi mumkin. Qodir shunday o'ylar bilan mashinaga ko'zini qadadi. Hatto o'zining safdan ajralib chiqib qolganini ham payqamadi. Yo'q, o'shaning o'zi. Qodir adashmagan. Xuddi o'shaning o'zi. Axir oraliq kishi adashtiradigan darajada olis ham emas. Qodirning ko'zi esa yaxshi ko'radi. Shu yaqindagi lagerda ekanda sotqin deb ko'nglidan o'tkazgan Qodir zo'r berib uning ko'zini uchratish niyatida undan ko'zini uzmas edi. Mirsalim bu tomonga boya bir qaraganicha endi boshini yerdan ko'tarmas edi.
aksincha Qodirning burgut bo'lib tikilib turganini payqagandek yuzini ters o'girib oldi. To mashina jo'nab ketgunicha ham bu tomonga qaramadi. Qodir uning ketidan chaqirib, o'zining ko'rganini bildirib qo'ymoqchi bo'ldi-yu, bir tomonda lagerdoshlarning hali shunaqa tanishlaringiz ham bormi deb ta'na qilishidan. Ikkinchidan, Ali Naimxonning qahriga uchrab qolishdan cho'chidi. Axir bu yumshoq supurgining bir lahzada kirpiga aylanishi ham hech gap emas-da. Mordaxayning yoniga tushgani ham yetadi. Ovi ko'ngildagidek o'ngidan kelmasa ham bo'riligini yashirib, qo'zilarcha muomala qilgan Ali Naimxon, "Men sizlarning so'zlaringizga ishonaman. Sizlar ham mening aytganimga kiringlar, boshlagan yo'limga yuringlar" degandek Mordaxayni safga qaytardi. "Yaxshilab o'ylanglar. Shayton so'ziga kirmanglar. Biz yana kelamiz" deganicha shirin xayrlashib ketdi. Uning bu shirin so'zining ta'siri ertasiga yoq chiqdi. Lager uning yana kelishiga tayyorlik ko'rib, nimaligi shundoq ham noma'lum bo'lgan ovqatni yana rasvo qildi. Endi uni og'ziga olib, nonini tishga bosib bo'lmas edi. Turgan bitgani qipiq. Bu ham yetmagandek, ovqatning ichida soch tolalari, tirnoq, jun, temir tersak, rezina, teri, yana alla nima balo chiqardi. Bularning o'z azob uqubati o'ziga yetmagandek, boshqa bir qo'shni lagerdan ozib to'zgan, kiyim boshining butun yeri qolmagan, umri sanoqliq bir to'da asirlarni keltirib tashladilar. Ular o'z lagerlarida norozilik g'alayoni ko'tarishgan ekan. Qo'zg'olon boshliqlarini terib olib, ko'zlari oldida otib tashlashibdi. Qolganlarini esa 2 hafta butunlay och nahor qo'yib, keyin ibrat bo'lsin uchun boshqa lagerlarga taqsimlab yuborishdi. Ular chindan ham holdan tolgan edi. Eshikdan kirib taqsimlangan baraklarga yetib borishguncha bir nechtasi yo'lda sochilib qoldi. Qodir ulardan biriga ko'mak bermoqchi bo'lib borib cho'chib ketdi. Odam bolasi ham shunaqa oriqlab ketadimi? Agar ko'zining miltillaganini aytmasa, tirik o'lik edi u. Bu hol Qodirning rahmini keltirishi bilan barobar, ularni shu kunga solganlarga nisbatan bitmas, tuganmas nafratini ham uyg'otdi. U bu yerda ham kurash zarurligini angladi. Lekin qanday qilib? Buni bilmas edi. 6. Mash'um umrning so'ngi. Dilavar Xo'ja Sodiqning joniga qasd qilgandan keyin yana bezovtalanib qoldi. Axir buni kechiktirmay bajarish kerak-da. Avvaliga juda yengil bo'lib ko'ringan bu tadbir tafsilotiga o'tgan sari murakkablasha bordi. Sodiq inqillab yotgan bagun emaski, uxlab yotgan yerida kavushini to'g'irlab qo'ya qolsa. Buning ustiga atrof to'la odam, arining uyasida yertolaga biri kirib, biri chiqib turadi. U shunday yo'lini qilish kerakki, nayinki tovushi, hatto hidi chiqmasin. Bu yengil emas albatta. Kechasi yoniga kirib, bo'g'ziga nayza sanchib bo'lmaganidek, biqinib turib, taq etib qotib ham bo'lmaydi. Demak, payt, xilvat, fursat va epchillik kerak. U mushkulimni o'zi oson qilsin dedi-yu, o'ng yon boshini bosib yotdi. Ertalab barvaqt turib, tahorat oldi. Bir chetga o'tib namoz o'qidi. Duo qildi, nola qildi. Ey Xudoyim, bir mehribonlik qilsang-chi, meni qiynab o'tirmasdan, shuncha uchgan o'qdan birini, shuncha balo ufurgan bombaning achchiq danakdek bir parchasini uning jon yeriga qadasang nima qiladi? Men-ku, sening mu'min qobil bandangman. Esimni tanibmanki, izmingdaman. Farzingni farz, sunnatingni sunnat tutdim. Yoshligimdayoq bu sening amring deb qishloq imomining og'zidan chiqishi bilan roza tutmagan, namoz o'qimagan, fitr roza bermaganning postagini qoqdim. Qo'li egrilarning ta'zirini berdim. Keyinchalik o'zim shu yo'lga kirib ketgan bo'lsam ham, seni unutganim yo'q. Masjidinga bo'yra, joynamoz olib borib turdim. Zakotni kanda qilmadim. O'ylamaki,
barcha topganini yolg'iz o'zi bosib yedi deb. Yo'q. Nimaiki o'lja qilgan, o'g'irlagan deyishga tili bormadi. Bo'lsam imomga, qoziga ham, yuzboshiga, aminga ham cho'tal berib turganman. Ular hammasidan xabardor edi. Bir safar bir dehqonning qo'shga qo'shib turgan ho'kizini o'marganimda, o'g'irlaganimda deyishga yana tili bormadi. Qozi podshomning o'zlari badbaxt qo'ni qo'shniga qilasanmi? Nariga qishloqda. Sal narroqda ish tutsang, oyog'inga yel tushadimi deb qutqarib yuborganlar. Bu yaxshiliklarni albatta quruq qo'yganim yo'q. Bir ovchining ikkita tulkisini o'g'irlab, yo'q, so'rab olib berganman. Qishloq oqsoqoliku o'zimning otaxonim edilar. Bir pochapostin evaziga mardikor ro'yxatidan o'chirib berganlar. Keyinchalik berib turgan sovg'a salomlarim bunga kirmaydi. Omil qori kenja xotini ayachamni halala qilib mardikoriga qo'shganda, mardikor endi mening qo'yadigan xotinim yo'q deb turib olganda, uning boshiga it kunini solganman. Ha, rostdan ham shularning hammasini bismillah demasdan boshlagan emasman. Har vaqt o'zingni yodlab turganman. Demak, hammasidan o'zing voqifsan. Ma'zur tutsang bo'ladi. Inqilob bo'lishi bilan islom tug'i ostiga o't deding. O'tdim. Yigit to'pla deding, to'pladim. Kofirni qir deding, qirdim. Ha. Shuni ham senga eslatib qo'yayki, bizning safimizda kadet o'rislar ham bor edi. Ular kofir bo'lmasa kerak. Chunki Hazrat Mufti ular bilan bir dasturxondan non ushatib, bir qozondan osh yedilar. Hatto sallalarini olib qo'ymasdan xushchaqchaqlashib o'tirar edilar. Necha-necha qishloqqa o't qo'yib, necha odamni tig'ga tortirgan bo'lsam, sening noming bilan bayrog'ing ostida qildim. Axir o'zing mening ixtiyorimsan. Bandamning bandidan bir dona mo'yi tushmaydi degansan. Demak, shularning hammasiga o'zingning izzating bo'lgan. O'zing buyurib turgansan-u, men sodiq quling bajo keltirganman. O'sha vaqtlarda aziz quling bo'lib yurgan vaqtlarimda ba'zan maishat bilan bo'lib, 5 vaqt namozingni kanda yoki qazo qilgan bo'lsam, ayt menda emas. Men bilan bu sharidir deb may ichgan ulamoyingda. U kishining betidan o'tib, o'z boshimchalik qilgani botinmadim. U hazrat bo'lsa ko'p vaqt maishatdan kechib, namozga turmat etdilar. Bayrog'ingning sopi sinib, o'zi qizil askar oyog'iga paytava bo'lib ketgandan keyin ko'rgan it kunlarim o'zingga ayon. Qoqmagan eshigim, kirmagan teshigim, daydi itdek sanqimagan ko'cham qolmadi. Qishda och qolgan qashqir ham mendan a'lo edi. Shunda ham seni esdan chiqarganim yo'q. Oyning 15 kuni qorong'i bo'lsa, 15 kuni yorug' deb. Bu biror qilgan gunohimning jazosidir deb sabr qildim. Bu yog'i yana o'zingga ma'lum. Qo'lga tushish, tergov, lager. Shunday qilib hamma sinovingdan g'ing demay o'tib kelyapman. Mana endi shu kunga kelib o'zing musulmon obodlikka ibrat qilib qo'ygan yurtga yuz tutay deb turganimda, ya'ni og'zim yana oshga yetganida, sodiq kofir tamog'imga baliq qiltanog'i bo'lib tiqilyapti. Sodiqning kimligini o'zing bilasan. Biror marta boshi sajdanga egilgani gumon. Bu ham mayli kuya. O'sha yillari bayrog'ing ostida bo'lganlarning ozmunchasini shahid qilganman. Bu qilmishlariga yarasha jazo berib qamatgan. Lagerga tashlatgan bo'lsang ham, tavbasiga tayangani yo'q. Tayanish u yoqda tursin, hayolga ham keltirmaydi. Hali-hali avvalgiday, hamon o'z yo'lim to'g'ri deydi. Hamon g'ayri dinlar izmida. Men ana shu kofirning joniga qasd qildim. Shu mushkulimni o'zing oson qil, yo'l ko'rsat. O'zing ol qulim, baxting yor bo'lsin demasang, asti iloji yo'q. Bu la'nati yursam yo'limda, o'tirsam dilimda to'g'anoq. Ey Xudovandi Karim, sendan shu yoshga kelib hech narsa iltijo qilgan emas edim. Shu bittayu bitta tilagimni ro'yobga chiqar. Sodiqni nemis tig'i parroniga uchratgin-u, meni murodimga yetkaz.
Yani nemis tamamiga eson aman o'tib qolayin. Ish qilib sharmanda qilma. Amin. Allohu akbar. Dilavar xo'ja o'pkasi to'lib, dimog'ini tortib qo'ydi. Asta turib yer tolaga qaytayotib, Sodiqqa duch keldi. Ha, yig'lapsiz. Tinchlikmi? Kechagi gaplaringizni o'ylab xo'rligim keldi. Noming yomonga chiqqandan keyin tobanga ishonch yo'q ekan. Tentay bo'lib qolibsiz. Sizga birov bir narsa deyaptimi? O'tgan gaplar Sodiqning xayolidan ancha ko'tarilgan edi. Dilavar xo'ja, ha, kechagi gaplaringiz-chi demoqchi bo'ldi-yu, betga chopishni hozir o'ziga ep ko'rmadi. A, nayrangboz, oldimga to'rtta yong'oqni tashlab qo'yib, qo'ynimga qo'l solyapsan, ha, degan fikr ko'nglidan o'tib o'pkalab dedi. Sodiqjon, siz bilmaysiz, odam o'ldirgandan tuhmat yomon. Iqror bo'lsang diling og'riydi. Rad etsang ishonmaydilar. Sodiq ana shundagina uning butunlay boshqa narsa ustida o'ylab kelayotganini payqab qoldi. Lekin o'zining joniga qasd ekani yetti uxlasa tushiga kirmas edi. Shunday bo'lsa ham, uni zimdan kuzatib, ko'ngli g'ash bo'ldi. Topshiriq bilan kelgani uchun maqsadga ko'chishga majbur bo'ldi. O'q dori olib kelarkanmiz. Qachon, hozirmi? Albatta ertaga emas, hozir. Qayerda? Soyning narigi betidagi chakalakzordan. Polk o'q dorixonasi o'sha yoqda-ku. Ikkalamizmi? Yo yana odam bormi? Ikkalamiz borsak bo'larmish. Dilavar xo'janing yuragida bir narsa chaqmoq chaqqandek yalt etib ketdi. Uning ko'z oldiga qondi rejasi va Sodiqning oppoq murdasi keldi. Ey xudo, mushkulimni o'zing oson qilyapsan shekilli degan quvonchli fikr uni entiktirib qo'ydi va bo'g'ilib kelgan kishidek gimnastyorkasi yoqasini chiqardi. Kamarini bo'shatdi. Garchan butun umidi miltiqda bo'lsa ham, o'zini yo'llikka solib, Sodiqdan so'rab qo'ydi. Miltiqni ham olaymi yo ortiqcha bo'larmikin? O'zingiz qanaqa odamsiz? Frontda jangchi ham qurolsiz yuradimi? Oldingizdan nemis chiqib qolsa, menga tegma, miltiqim yo'q deb muqom qilasizmi? Sizda bor uchun mendagi o'zimga kerak. Yo navbatma-navbat otamizmi? Sodiqning kulib aytgan bu so'zini Dilavar xo'ja tuzuk idrok etmadi. U o'lib qolsa ham miltiqni qoldirmoqchi emas. Butun umidi shundan edi. U yaxshi bilardiki, hozir boradigan joylari anchagina yo'l. Soyni yoqalab borib, pastga tushiladi. Keyin chakalakzor boshlanadi. O'q dorixona esa ana shu chakalakzorning allaqayerida. Garchand u hech bormagan bo'lsa ham, shu yerda mudofaa tutganlarida komandir ehtiyot yuzasidan aytgan edi. Dilavar xo'ja Sodiq bilan oldinma keyin bora turib, pastdagi soyga qarab qo'ydi. Soyning suvi yaxshi, lekin chuqurligi qalay ekan. Odamni ko'madimi? Keyin soyning u betiga nazar tashladi. Daraxtning orasida niqoblab qo'yilgan to'p zambaraklar, atrofida bitta-ikkita askar yuribdi. Ular ham ancha narida. Yon verdi esa hech kim yo'q. Ayni joy ekanu, qarshidan bironta odam kelib qolishi mumkin-da dedi Dilavar xo'ja va ikki qadam oldinda borayotgan Sodiqning sochi o'sib ketgan bo'yniga, ko'ylagi yoqasidan sal chiqib turgan oppoq ichki yoqasiga, shalpangroq ko'ringan quloqiga, hammadan ham nayza sanchishni mo'jallagani chap kuragining ostiga ichki hayajon bilan yana bir qarab qo'ydi. Bu niyatdan uning badani seskanmasa ham, yuragi javob bermadi. Sal narroq boraveraylik-chi, hali vaqt bor-ku. Shu vaqt oldida uch jangchi ko'rindi. Ularni ko'rishi bilan Dilavar xo'ja o'zini shoshma-shosharlik qilib qo'ymaganidan quvondi. O'z aqliga qoyil qoldi. Sharmanda bo'lishimga sal qolgan ekana, deb shukr qildi. Qarshidan kelayotgan jangchilar ikkitadan qutini kamarlari bilan qurjun qilib, yelkalariga osib olgan edilar. Ayniqsa jussasi kichkinasi qora terga tushib ketgan edi. Ularni ko'rishi bilan "Sharbatga ketyapsizlarmi?" deb so'radi. Javob ham kutmay nolidi. "Tentaklik qilib sizlar ham ikkitadan olib yurmanglar."
juda og'ir ekan. Oldiniga bilinmagan edi. Endi yelkani uzib yuboray deyapti. U yukini yerga avaylab qo'yib, gimnastikasining yengiga ternardi. Boshqa biri ham to'xtadi. Uchinchisi esa to'xtaganing bilan birov taqimingni moylab qo'yadimi? Yurib qolsang-chi degandek indamay o'tib ketdi. Narroq borib orqasiga qaramay baqirdi. Osmonga yun kers amaking chiqib, nonushtangni berguncha turasanlarmi? Qani yuringlar. Jussasi kichkina jangchi po'ng'illadi. Hammaning senga o'xshab urug'idan fil chiqqanmi? Keyin Sodiqdan ko'tartirib yuborishni iltimos qildi. Yuk uncha og'ir emas edi. U uzoqlashgach Sodiq etagini hilpillatib, shoh ko'ylak kiyib yurganlardan shekilli, dedi. Dilavarxo'ja o'z mudhish xayoli bilan band edi. Eshitmadi. Shoshib qayta so'radi. Nima dedingiz? Xayolingiz qayoqda o'zi? Nimaning tashvishiga tushib qoldingiz tag'in? U orqasiga o'girilib hamrohiga qaradi. Dilavarxo'ja siri fosh bo'lgan kishidek tupurchilab qoldi. Sodiqqa juda g'ayri tabiiy ko'ringan bir harakat bilan vaj ko'rsatdi. Shu bugun kechasi yomon tush ko'rdim. Sodiq qahqah solib kuldi. Shuning motamini tutayapman deng. Bale, kim aytadi sizni issiq sovuqni ko'rgan deb. Dilavarxo'ja shunday ahvolda ediki, Sodiq hozir nima tush ko'rdingiz desa javob qila olmas edi. Uning baxtiga tushga uncha ahamiyat bermaydigan Sodiq qiziqib surishtirmadi. Faqat kat-katta odamning ko'rgan tushidan munchalik bezovtalanayotganiga kulib qo'ya qoldi. Dilavarxo'ja bundan juda mamnun bo'lib o'zini tutib oldi. Yana miyasida o'sha mudhish xayollar izg'ib qoldi. Go'yo uning mushkulini chindan ham oson qilayotgandek, sal yurishgandan keyin bir tomonni tik qiya, bir tomonni suvga borib taqaladigan tor so'qmoq yo'l boshlandi. Bu so'qmoqning polk mudofa tutgandan keyin paydo bo'lgani hali yaxshi toptalmaganligidan ko'rinib turardi. Dilavarxo'jaga ayni shunday joy kerak edi. Axir qondoq bilan orqasidan boshiga birni o'xshatib solsa, vassalom. U gangib suvga tushgunicha bir necha toshga urilishi turgan gap. Bu toshlar ham ancha yerini chaqaqladi, ko'tartiradi, qonatadi. Birov uning qondoq bilan urilganini bilib o'tiribdimi? Keyin tog' qushi o'ziga kelgunicha og'zi burniga suv to'ladi. Bu undan yaxshi. Ma'lumki, bo'kkan kishi darrov suvning yuziga chiqa qolmaydi. Ichi suvga to'lib, shishi kerak. Ungacha Dilavarxo'ja nemis tashlagan varaqani changallab, front liniyasidan o'tib bo'ladi. Bu yoqqa o'tib ketish darrov mumkin bo'lmasa, Sodiqning o'lganiga ko'zi yetgandan keyin ayxonna solib boshiga odam to'plashi, uni qutqarmoqchi bo'lib o'zini suvga tashlash ham mumkin. Bu yo'l ham yomon emas. Front mamlakat ichkarisi emaski, ota go'ri qozixona qilib tekshirib yurishsa. Ana shundan keyin nemisga bemalol o'tib ketadi. Sodiq esa bu yovuz niyatdan butunlay bexabar. Kechagi otishmadan jarohat topgan daraxtlarning shoh shabbalariga, snaryad yoki minadan o'pirilib ketgan soy bo'yiga, ko'm-ko'k maysalar o'rtasida so'galdek xunuk ko'rinib turgan bomba chuqurliklariga nazar tashlab xayol surib borardi. Urushga tili yo'q dov daraxtlar, begunoh yeru past balandliklar ham qatnashadi. Daryo, tog', ungurlar qatnashadi. Bir umr inson oyoq qo'ymagan qiyaliklar, esdan chiqib ketgan so'qmoq yo'llar qatnashadi. Ular ham insondek jarohat topadi, safdan chiqadi. Ular ham bir umr nogiron bo'lib qoladi. Demak, urushning mashaqqatini faqat kishilar emas, butun mavjudot tortadi. Uning og'irligini butun mavjudot yelkasida ko'taradi, qalbida his qiladi. Urush baytining gulu chechagidangina emas, uning muzikasidan, ashulasidan ham porx hidi keladi. Urush oq bilaklarni yomon ko'radi. Dushmandan nafratlanish mardlik va matonatni tug'diradi. Kurashda dushmanga beshafqatlik, el-yurtga mehr-muhabbatning oliy bosqichidir.